Rossiyaga borib enamni ko'rib kelgan haqida qo'shiq yomon bo'lgan-ey. O'zimcha ketib oldim. Yoqqa borgandan hayot boshlandi, dedi. O'shal mashg'ul kunda men hayotimdan olibman, hamma damas miyapti, men piyoda qolibman. O'shal mashg'ul kunda men hayotimdan olibman, hamma damas miyapti, men piyoda qolibman. Boshim qotib o'tirsam, do'stim keldi yonimga, uning qiziq taklifi oro kirdi jonimga. Biring ikki bo'lmaydi, yo'l yurib nasiyaga, oshna menga sherik bo'l, ketamiz Rossiyaga. Kelib Nexia olamiz, baland uylar solamiz, kelib Nexia olamiz, ey baland uylar solamiz, kelajak zo'r. Bittadan molni sotib, samolyotga o'tirdik, go'yoki afsonaviy pul yurtiga ketardik. Bittadan molni sotib, samolyotga o'tirdik, go'yoki afsonaviy pul yurtiga ketardik. Yetib bordik tavakkal, ana hayot boshlandi. Eshak kabi ishladim, ko'zlarim ham yoshlandi. Ko'z oldimda onamning ketma degan zorlari, belgacha botib ketdi Novosibirskning qorlari. Kelib Nexia olamiz, baland uylar solamiz, kelib Nexia olamiz, ey baland uylar solamiz. Tinim bilmay ishladim, bir kun ochman, bir kun to'q. O'tib ketdi 6 oy, tavba puldan darak yo'q. Tinim bilmay ishladik, bir kun ochmiz, bir kun to'q. O'tib ketdi 7 oy, hamon puldan darak yo'q. Men do'stimga zorlandim, yur vatanga ketamiz, birovga ishlagandan borib savz ekamiz. Arang chiqdik poyizga, poyiz o'lgur tor ekan, biz o'tirgan kupeynida qozoq bolalari bor ekan. Bor pulimiz 100 rubl, ular shunga zor ekan. Bor pulimiz 100 rubl, u ham shunga zor ekan. Oldirib qo'ydik-da. Kelib Toshkent shahridan Captivaga o'tirdik. Yo'li kerani uyimizdan olib berishga ko'ndirdik. Kelib Toshkent shahridan Captivaga o'tirdik. Yo'li kerani uyimizdan olib berishga ko'ndirdik. Angrenda choy ichib, sikish ichdik povurdan. Yuzimiz chidamadi, qarz oldik shofyordan. Mahallaga kelganda asta eshikni ochdik. Shofyor ham ulgimadi, tushdiga ura qochdi. Ana Nexia olasan, mana uylar solasan. Ana Nexia olasan, mana uylar solasan. Inayni ko'rasan. Qishlog'imni ko'rganda yuragim to'lib ketdi. Rossiyadan ming chandon go'zal ko'rinib ketdi. Men yurtimni ko'rganda yuragim to'lib ketdi.